Итак же напоминаю. Благодарим спонсора Лиги Мангу, компания Glorious, надежный партнер не только Лиги, но и народа. Glorious. А теперь, дамы и господа, в прямом эфире профессиональная Лига Мангу, 4-й турнир. Xonimlar va janoblar, ajdarlar, Mangu Professional Ligasining 4-chi turniri. Markaziy jang. O'zbekiston Portugaliyaga qarshi. Faqat endi MMA talqinida. Andijon ovozi eshitilyapti. Весовая категория 80 кг. 80 kg vazn toifasi. Introducing first, fighting out of the blue corner. Ko'k burchak. Jangchining yoshi 29 da. Bo'yi 178 cm. Vazni 80 kg. He's 29 years old. He stands 178 cm tall. Official weight 80 kilos. Representing Gibri Training Center, Portugal, para do Brasil. Anaconda Rangel de Sá. Qizil burchakda hamyurtimizning yoshi 26 da, bo'yi 180 cm, vazni 80 kg. Он мастер спорта по ММА, мастер спорта международного класса, belbog'li kurash bo'yicha xalqaro toifadagi sport ustasi va jahon chempioni. Представляет TKMMA Nur O'zbekiston Andijon Asaka. Whitewood Xotam Boy na Рефери главного боя вечера Давуд Mirsalimov, Tojikiston. Portugaliyalik ekanligi ma'lum bo'ldi. Bilasizmi, Portugaliya, Braziliya bir xil tilda so'zlashuvchi mamlakatlar. Demak, birinchi raund boshlandi. Davud Mirsalimov jangni boshqarib boradi. Otam Boynazarov 13 ta jang, 13 ta g'alaba do'stlar. Way Warriors chempioni, yarim o'rta vazn toifasi. Darhol boshlayapti mana shu o'tishni. Low kick, zarba va o'tyapti. Zarba va o'tyapti. Raqib esa yaqinlashtirmaslikka harakat qilmoqda mana shu pallada. Nigoh ketib boqating. Rangel de Sá. Zarba o'tkazib yubordim hozir. To'g'ri ketdi. Yana low kick. De Sá biladigandek, hozir har bir odamning harakatini kuzatib turibdi. Yaqinlashadigan bo'lsa, mana oxiri. O ishlagani bermadi. Yaxshi himoyalanyapti. Mo'shlashga bermayapti. Ha. Hozircha himoya yomon emas. Rangel desada. Har yana qanday jumushi kelyapti. Bog'lab olishga imkon bermayapti. Ushlashga kurishlar bo'lyapti, kiryapti, ammo bog'lashga imkon bermayapti. Ana endi ikkita qo'li birlashadigan bo'lsa, keyin chiqib ketish qiyin bo'ladi. Oxir oqibat maqsadiga erishmoqda. Jangni parterga o'tkazadi. Bu takedown emas do'stlar, bu jangni parterga o'tkazish jarayoni. Ohista, asta-sekin va endi muvaffaqiyatini davom ettirish kerak. Mustahkamlashga harakat qiladi. Vaziyatni joylashuvni pozitsiyada emas, yanada yaxshilashga urinadi Xotam Boynazarov va shoshmasdan har bir ishini bosqichma-bosqich qilish kerak. Sababi raqib ham
ko'rinib turibdi, anchagina tajribali. Mountga so'rashyapti hozir, u esa butterflyda ushlab turibdi raqiblar atayin. Yo'q, bu bog'lamdan chiqish qiyin. Bir oyog'ini o'tkazib oldi. Ikkinchi oyoq butterflyda, hamon Rangilda. Desa. Klassik uslub qorinbosh. Og'riqli zarba mana shu quvurg'iga hozir tegyapti va gardni yopyapti. Rangil desa, oyoqni baland ko'taryapti. Og'ir zarbalar do'stlar, ishoning ovozdan bilinadi, juda og'ir zarbalar. Mana shu o'tayotgan hammasi ground and poundda. Apkikdan ehtiyot bo'lish kerak. Xotam yaxshi. Mana shunday tirsak zarbalari, biroz tirsak zarbalari kerak edi-da shu yerda. Vaqtida payqadi Rangil desa va pozitsiyani o'zgartirdi. Hozir ikkinchi vaziyatda nima bo'lganligini ko'rmay qoldim. Setkani ushlab olgani uchun ogohlantirish kerak. Jang davom etadi. Yana endi, mana endi uzoq o'ylab o'tirmadi. Ushladi, ag'dardi. Jangni parterga o'tkazdi o'ng qo'l. Qoringa. Desa javob qaytaryapti har bir jabhada, portugaliyalik jangchi. Ammo qiyin vaziyatda. Mana endi o'sha siz so'ragan tirsak zarbasini ham amalga oshirishga muvaffaq bo'lmoqda Xotamboy Nazarov. Ikkinchisi ketdi. Ground and pound bo'lmaydi, biroz amplituda kerak uning uchun, ammo zarbalarni berishdan to'xtamayapti. Yana Navbatdagi tirsak zarbalari ketma-ket seriyalar davom etadi. Mana olqish. Arena jarayoni sharhlayapti. Og'ir vaziyatda desa ogohlantiryapti, ammo qiyin holat va jang yakuniga yetmoqda. Otambek Mo'ynazarov 14-rang texnik nokaut. Hali Otam Mo'ynazarovni yaqindan tanishtirishga ham ulgurmagan edik. To'g'risi, jang sekundantda Nurullo Mirzayev bo'lyapti. Hozir